Tug'ilgan kunimga Buxorodan qochib Zominga dam olishga keldik va bugun bizning birinchi kunimiz. Biza tur firma bilan keldik. Agar kimga qiziq bo'lsa, обязательно storiesimga kirib turinglar. Bizning mehmonxonamiz Priyam tog'ni oldida. Ertalabdan zavtragimizni shu tabiatda qilishga qaror qildik. Zavtragdan keyin sizlarga olgan videolarimni ozgina montaj qildim. Kстати, menda endi 17 Pro Max, tabriklanglar. 1,5 soat o'tgandan keyin tezda obedimizni ham qilib oldik, chunki yo'lga chiqdik. Birinchi bo'lib sayohatimizni Zominni mana shu joydan boshladik. Qaranglar, qanaqa chiroyli joy. Bu yerlar menga Tojikistonni eslatdi. Juda ham o'xshash joylar ko'p. Keyin Zominga aylanadigan joy faqatgina mana bitta joy deb bizani shu yerga yuborishdi. Sanatoriyalar juda ko'p, dam olish joylari, lekin aylanadigan joy faqat mana shu yer ekan. Вот biza yetib keldik. Kanatga bir tarafga chiqish 60 ming, tuda обратно kelish 120 ming bir kishiga ekan. Va bizga aytishdiki, chiqishdan ko'ra tushish chiroyliroq dedilar. Shu uchun birinchi mana bu mostni ko'rishga keldik. Juda ham chiroyli. O'zingizni tashlaydigan joy zipline ham bor ekan, lekin maslahat bermayman, chunki most ham shamoldan qimirlaydi, o'zingiz ham qo'rqasiz baribir. Balandlikdan qo'rqadigan odamlarga mana bu kanatkaga minishni maslahat beraman. Rostdan ham chiqishdan ko'ra tushish chiroyliroq ekan. Shunaqa baland joyda asta sekin tushirar ekan. Bu manzara отдельная tema. Shunaqa chiroyli, baland, bahaybat tog'lar. Hammamiz to'yla emotsiyalar bilan xursand bo'lib tushdik. Shu bilan mehmonxonamizga keldik, ozgina dam oldik va yana ujin. Bugun ujinimizga bizani golubtsi buxorocha aytilganda. Kстати, oshpazimiz erkak kishi, lekin mazali ovqat pishirar ekanlar. Va shu bilan bugungi kunimiz shunaqa tarzda bo'lib o'tdi. Всем пока.